Biz o'sha joyni topdik. Mana Shohimardon haqiqiy soylari. Shohimardon tog'lar, Shohimardon tog'larida erimaydi qor, erimaydi qor. Orqasidan chaqirsang qaramaydi yor, ey, qaramaydi yor. Shohimardon soylar, Shohimardon soylar, sollanib oqadi, ey, sollanib oqadi. Bir qizga ey gapirsam yomon boqadi, yomon boqadi. Rutututututtum tum, rutututututtum tum. Juda go'zal manzaralar. Hali biz kezmagan juda ko'p narsalar bor. Bir-biridan go'zal. Ammo durbinda ko'rinmayapti-da. Nima qilib ichkari yaxshi ko'rinmas ekan. Lekin atak durbinni ko'rsangiz, o tog'u ichida kimdir o'sha anaqa yog'och nimadirmi qoqib bayroq ilib qo'yganga bir ko'rinmas ko'rinmas bo'lib. Juda go'zal. Xudo xolasa bir aylanib bu yerda 2 kun dam olgani kelganmiz. Birinchi kuni boshlanishi joylashdik. Juda go'zal.